Bir soat o'rnimga ishlab bering, shuna boraman, uchrashuvga kelaman. Voy voy voy, man taksist bo'lsam aptekani tushunmayman-u. Voy, Aka, enam bormi? qayerdan bilaman man sani enangni? Ay, enangni borib dodangdan so'raysan, tushundingmi? E, yana nima kerak? O'tgan hafta vitamin zakaz qiluvdim. Olib kelmadingizmi? Yo'linmas ekan. Keyin safar dastlabki bilan olib kelib beraman, xo'pmi? Hozir men bir rohat tarafdan yurdim-da. Ha, Aka, sizlarda test bormi? Test? Qanaqa fandan? Ximiyadanmi yo biologiyadanmi? Matematikadan. Jinnimisiz? E, bu apteka bo'lsa, bu yerda matematika test bo'lmaydi. Bu yerda ximiya, biologiya bo'ladi. E, farosating qursin. Sizlarda oyoq og'rig'iga nima dori bor? Mexanika haydaysizmi yo avtomatmi? Mexanika avtomatni nima aloqasi bor? E, jiyan tezroq kela qolsa edi, qiynalib ketdim-u. Qo'yavering. Yo'tal to'xtamayapti. Yo'talga nima dori bor? Ha, bor mana yo'talga. Ich suradigan dori. Tushunmadingiz? Ichim kelishi zo'r hammasi. Yo'talga dori so'rayapman. Uni ichib olgandan keyin aka yomon bo'ladi-yu. Ha, o'shadi. Buni ichganingizdan keyin yo'talishga ham qo'rqib qolasiz. Boring.